Ismingiz nima edi, aka? Hasan aka, qo'lni bering. 52 million narx beray, mayli, 1 million qo'shmadim, 2 million qo'shdim, 53 million qilib sotaman, мужик cha yuringda. Beraveraman. Hasan aka, tortishayotgan emassiz, endi tanidim sizni. Bo'ldi, aka, yetib keldi manga. Firmangiz ishonarli, bilaman. Sizniki bundan jarima o'tayotgan firma emas, bilaman. U jarima o'tishni iloji yo'q firma. Bilaman, aka, bildim. Aka, qarangda, Hasan aka, lekin borki, 1 million qo'yib sotaman, 52 million bering, 53 million. Hali bu narxga so'ramadim, просто xarajatni zo'r qilib qo'ygan ekansiz mashinaga, aka. Salonni ichini do'ppi ekan. Mana buni xarajat наоборот desa bo'ladi. Haydab ko'rgan o'zi birdan aytadi. Yangi lentada yuring. 52 million naqd pul beraman, aka. Oldinroq qo'shib beraveraman, aka. Chiroyli qilib olgan odam baraka topadi. Biz ham sotsangiz tamom mashina emas, aka. Ya, ba'zi firmasi ishonarli, xohlasa пятовка beraman desa bo'ladi. Xohlasa, 100 talik. hozir hozir beraman. Tanidim man, endi tanidim, kechroq tanidim. Lekin moshinani o'zi zo'r. Mashina zo'r, aka, manga zo'r ishladi. 10 ta 15 ta bor bunda. Yo'q, aka, hozir gentra qilinglar. Endi bilmayman краска sini. Endi bunga краска yengil asli bo'lgan. Mashina haydaydi, zo'r qilib qo'ymasak bo'lmaydi. Hamma mashina yaxshi состояние turadi. Hozir ishonib olgan paytda 10 ta. Aka, o'zi 52 so'radim, 53 sotaman, Hasan aka, boyagi ham ochiq gaplar. Noma'qul so'ramadim. Martga marcha so'radim. Qog'ozga bilmayman lekin, aka. Mana, aka, 53 million berib olib boraman. Man to'rt mandan g'arish qilyapman. Rozimisiz 53 millionga? Baraka, aka. Akalar, обзор ni aytib o'tib ketay. Mana qaranglar, birinchi sizlar o'tiribsizlar. 2010 Lacetti Gentra qilingan, lekin полный наворот ekan. Salonni ichi ham zo'r. Bu ishlaydimi? GPS olaman, GPS qo'yilgan mashina. Bildim GPS-ni. GPS-ni olib qo'yasiz, to'g'rimi? Boyagi mashina, ha, mashina tarqatganda boyagi firmasi xohlasa пятовка bilan minaman desa ham 100% ishonarli firma. Видеосъёмка qilyapman. Xuddi shunday. Xohlasalar olib sotdi. 53 millionga oldim, qisqasi shu mashinani 54 million bo'lsa sotaman. Motorlari qilingan, Lacetti Gentra qilib taqlangan qora. Mana shu yigitga 54 millionga sotdim-da. Baraka toping. Hasan aka, mashinangizdan 1 million non yedim man. Rozimi, aka? Rozimisiz, aka? Ukajon, 1 million qo'yib sotdim ustiga, rozimisan? Halol. Mana, Hasan aka, 100 ming barakasi. Kim ega? Mana, aka, пятовка berasiz, mana shu.